Shuningdan boshlab bu ikki shahzoda haqiqiy podshoh bo'lish uchun butun kuchi bilan tirishdi. Bahobalining mijozi ochiq yo'riq bo'lib, u doim yerdagi kaygonni dastlab shamshirni ilib, o'ziga o'q yotqizib o'ynaydi. Hamda onda-munda mahaldagi qizlarni chiqatib qo'yadi. Ya adaşa bahu qarğına bek şöykem. Ya adaş ipini qımma bek şöykem. Bala diva bo'lsa, mijozi keskin bo'lib, davlatning qurilish ishlariga yordamlashgach, tosh chiqib yer tuzlaydi. U ikkisi doim bir yerga kelib, tog'un to'pi yarishamdu qizil ishdanmi degan temada munozara boradi. Bir kuni bir ishpiyon davlatning maxfiyatligini o'g'irlikcha ilib qochib ketadi. Bahobali bilan Bala diva xonishning buyrug'iga asosan ishpiyonni tutqini yo'lga chiqadi. Shaharga kirgan Bahobali Mayyobadan birini tepib, xo'jinidan bir siqim 50 tillik shokoladni ilib, Maypurishning oldiga otadi. Bugun oqsham Wochinko bu gapni anglagan mahaldagi zoboylar xuddi o'zining xotini o'lab ketgandek xush bo'lib ketadi. May ichayli komzakdan, qizlar chiqdi g'ozakdan. Menga uchun oz kelar zaylaylanga bodakdan. Bahobali mana mushundoq xalqni yo'laydigan, qiz bolalarning beshini silaydigan yaxshi yigit edi. U qarmoqqa ayshratga berilganda qilg'uni bilan amaliyotda uning asli xiyoli vazifada edi. Biz Bala divaga qarab boqayli. Bu chog'da u ishpiyonni qo'g'layotdi. Lekin u qarmoqqa vazifa ijro qilayotganda qilg'uni bilan amaliyotda uning asli xiyoli aysh-ishratda edi. Hey, namassiz Bala diva. Ikki shahzoda bu ishpiyonni qo'g'lab, yoning yiniga olib qo'ydi. Sizlarning qulog'inglarga qiynalgan o'lginim yaxshi. Bala diva, orqamchini qo'yvat. Majmu! Gepining yerminini anglab qolgan bu sodda Bala diva orqamchini qo'yitib qoldi. Orqamchi bo'lsa, Hindistondagi birdan-bir toshga ilishib kelib, to'xtab qoladi. Bundoq payz toshni tepib olgan Bala diva pichig'ini bilay deb turishiga Katabba jiroqdan otni choptirib kelib qoladi. Ishpiyonning og'zidan bular jiroqdan bir qariyiq olvasti o'zining tuman ming lashkarlarini boshlab, chekatgidek bostirib kelayotganligidan xabar topadi. Buni anglagan xonish, Şahzadilar, bu qariyiq alvasning terisini qaysinglar yuzib akilib, menga no'rga chapan qilib birdigan bo'lsanglar, men shuni xondanlik podshoh qilaman, deydi. Atsi Bala diva qolidan birini bo'g'izlab, jangchilarni rag'batlantirdi. Bahobali bo'lsa, dod pichoqqa qo'lini surkab, yer eg'izi yuqumlanganlikdan 30 yoshida vafot bo'ladi. Shuning bilan bu kinoimiz tugadi. Nadamda asos olsun. Bahobalida qaysar balla bundoq oson vafot bo'lmaydi. Urush boshlandi. O'qyolar yomg'irdak tushishga boshladi. Ko'pchilik uydan akaygan qonaltirlarni oldiga tizishga boshladi. Bir to'p ko'mir kondan yangi chiqqan maxluqlar ushqandek etilib kelmoqda edi. Ularning kiyimining yalang ekanligini ko'rgan Bahobali ichi og'rib, ularga yo'g'on yotqandan birini yeb qo'ydi. Hamda yotqanga o't qalab, ularga ilmiqlik yetkazdi. Qaysar shahzodalar bir-biridan qilishmay, u yoqqa bir pichoq, bu yoqqa bir chaydo etib, dushmanlarni ishtiniga siygizib o'tdi. Qahramon Bahobali dushmanlar oz bo'lgan yo'llarni tepib, qaysarlik bilan jang qildi. Razil dushmanlar bo'lsa, Bahobalining oldiga begunoh puhrolarni ochib qo'ydi. Lekin buning pisand qilmagan Bala diva kombayin bilan hammasini o'rib tashlaydi. Ikki shahzoda qatma-qat bo'stirmalarni besib o'tib, oxiri qariyiq olvasining oldiga keldi. Bala diva o'zining uzun bolqisi bilan birni qo'ydi-ki, anchanday taqamagan bu qariyiq olvasni o'ngdisiga chiqib ketdi. Fursatni ko'zlagan Bahobali, "Ayyo, men bug'doq qilatdim" deb ushqandek qariyiq olvasga qarab hujum qildi. Qariyiq olvasti bo'lsa uning omroqlik kelib ketib, "Maka bir quchoqlayman" deb baq-baq qildi. "Qo'ybat meni. Yo'q, yana bir quchoqlay." Buningga qarab o'tiranmagan Bahobali bir mollaga yetib qechib qutuldi. "Meningga qara, xonboz! Yana xonboz! Xonboz! Xonboz!" Qoni ko'rib boqmagan bu Hindistonliklar to'pchanglikda xonboz o'ynaydi. Darg'azabga kelgan Bahobali qo'liga chiqqan narsani elib, qariyiq olvastini yaman urib etdi, yaman urib etdi. Bahobali shamshirni shundoq to'g'irlab, dushmanning kallasini olay deb turishiga insonlar tarixidagi tunji changrintuv voqeasi yuz berdi. Düşmanni o'ltirib, o'ngishli qoldi podshoh bo'lgan bo'ldim deb xomxiyol surgan Bala diva o'ylamagan yerdan
sang'un bo'lib qoladi. Asli bala divani podshoh qilsam bo'ladi. Lekin Bahobalining chechi bakrak budirki. Shunga Bahobali podshoh bo'lsin. Mana chivin po'q yeyman desa bahonasi qanmidi degan mushida. Bu gapni anglagan Shivo hayron bo'ladi. Bunda qaysar Bahobalini zodi kim o'ldiribdi? Men. Shuning bilan Bahobalining hikoyasi oyoqlashdi. Am so'raymanlar, rosa yog'lashdi. Buda qismi chiqmaydi. Boshqa kino so'zlaymiz.